Assalomu alaykum do'stlar. Mening do'stim A loyihasi bilan yana qarshingizdamiz. Bugungi qahramonimiz kim? Samolyot, samolyot. Qanotingda olib ket, ha? Samolyotlar yo vertolyotda o'tib qolsa baqirib qolamiz u osmonga qarab bola ekanimizda. Xuddi shunday samolyotlardan bittasi. Butun umr insonlarga xizmat qildi har doim. Va bir kuni ko'zini ochsa, boyagi eski mashinalar, eski texnikalar yig'ib qo'yiladigan temirga topshiriladigan joy bo'ladi-yu, o'sha naqa joyda ekan. Alloh Alloh, bu yerda nima qilyapman deb u tomoniga qarabdi. Bu tomoniga qarabdi, atrof to'la o'ziga o'xshaganlar. Bir vertolyot bor, qanoti yo'q, qarshisida balonlar bor, sharlar havoga ko'tariladigan, ammo savatlari yo'q. O'ziga bunday qarasa, o'zini ham dum qismi yo'q ekan. Un hayron bo'lib atrofga qarayotganini ko'rgan vertolyot debdi-ki, "Ey, samolyot, hayron bo'lyapsanmi, bu yerda nima qilyapman?" deb. Ishga yaramay qolding. Biz hammamiz ishga yaramay qolganlarmiz. Bizni ishga yaroqli qismlarimizni olib, masalan, seni dumingni, meni qanotimni, bularni olib, boshqa bir samolyotlarga qo'yishdi va ularda ishlatishyapti. Bizni bu yerda temir o'rnida ishlatishadi, temir qilib yo'q qilishadi. Bilmadim qancha yana bu yerda qolamiz, ammo oxir-oqibat bizni bilmadim qayta ishlab chiqish nimalariga topshirishadi. Samolyot aytibdiki, mumkin emas, aslo. Men u qadar ko'p insonlarga xizmat qildim. Havoda u qadar ko'p uchdimki, minglab, minglab insonlarni manzillardan manzillarga tashidim. Halol xizmat qildim. Qanday qilib bu insonlar meni bu chiqindilar turadigan joyga olib qo'yadi deb ahvolidan norozi bo'ldi. Va debdiki, men bunga rozi emasman. Men baribir uchaman. Chunki men yagona uni bilaman, ya'ni uchishni bilaman. Men uni juda ham yaxshi uddalayman. Har qanday sharoitda uchish uchun bir imkoniyat topaman debdi. Sen debdi vertolyotga. Sen meni dumimni o'rnida dumlik vazifasini bajarib tura olasanmi? Vertolyot aytibdi, zaten men o'zimni qanotlarim yo'q. Men seni dumingni o'rnida dumlik vazifasini bajarishim mumkin. Sharlarga aytibdi, sizlar bittangiz o'ng qanotimdan, bittangiz chap qanotimdan, bittangiz dum qismimdan meni ko'tarib ucha olasizmi? Sharlar kulishibdi. Qana qilib uchamiz? Axir bizda bizni shishimiz uchun bizga issiq havo kerak. Issiq havo yo'q. Siz bog'laning debdi. Sharlar kelib o'zlarini bog'lashdi qanotlariga boshqa. Endi motorlarini, varraklarini aylantiraman. Desa ichida nima yo'q? Yoqilg'i yo'q. Amal taqal qilib bu turbalar ichida qolib ketgan yoqilg'ilarni bir amallab yoqib, issiq havoni puflab, sharlarni shirib, boyagi samolyot havoga ko'tarilibdi. Uchib, aylanib, suzib, uzoqlarga borib, qaytib kelishsa, eski texnikalar tashlab qo'yiladigan tashlandiq joydagi bu yerda samolyotlar, mashinalar, u bor, bu bor, hamma narsa bir shaklda harakat qilib yurganmish, hammalari uchib yurganmish. Unisi unisiga bog'lanib olgan, bunisi bunisiga bog'lanib olgan, unisi unisi bilan sherik, bunisi bunisi bilan sherik. Bir mashina ketyapti, yarmi boshqa, yarmi boshqa. Hammalari bir shaklda bu yarmi yo'q samolyotni qilgan ishidan ilhomlanib, hayotlarini davom ettirishga harakat qilgan ekan. Bu hikoyadan shuni qissa qilib chiqarishimiz mumkin. Hayotda hamma narsa dasturxondagidek hozir nozir bo'lmasligi mumkin. Kamchiliklar bo'ladi, boshqa bo'ladi. Ammo biz har doim yaratuvchi biri bo'lishimiz kerak. Ijodkor biri bo'lishimiz kerak. Bir amallab hech kim qilmagan, hech kimni xayoliga kelmagan, hech kim o'ylab topolmaydigan narsalarni o'ylab topishimiz kerak va bizni bu harakatimiz hafsalasi pir bo'lib, tambal bo'lib, yashash uchun bir maqsad topa olmayotgan yuzlab, minglab odamlarga nima qiladi? Ilhom beradi. Siz ham bugun nima qilsam ekan, qanday qilsam ekan, qayerdan fikr topaman deb o'tirmasdan bir narsalar qilishga harakat qiling. Kichkina-kichkina narsalardan boshlang, ammo qiling. Jim o'tirmang, yangiliklar yarating. Bilmadim raketalar yasang kichkina-kichkina. Keyin ular katta bo'ladi. Keyin yana katta bo'ladi. Qayiqlar yasang qog'ozdan, xamishdan, kartondan, pinoplastdan har narsa qiling. Varraklar yasang
Samolyotni faqat biz biladigan bir xilini emas, 10 xilini o'ylab toping. Qog'ozlardan g'ozlar, qushlar, kapalaklar, gullar, lolalar yasang, boshqalarni ilhomlantiring, boshqalarga ilhom bering va atrofingiz o'z-o'zidan go'zallashganini ko'rasiz. Menda u yo'q, bilmadim, doiram yo'q. Doirangiz bo'lmasa nog'orani chaling. Qo'lingizga nima kelsa uni chaling yani. Stolni urib chaling. Farqi yo'q. Bir narsa qiling. Bor narsalardan foydalanishni, yangiliklar yaratishni o'zingiz uchun eng asosiy maqsadlardan biri qiling. Bonito Kids'ga ko'rsatuvdagi hamkorligi uchun tashakkurimizni izhor qilamiz. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz sizga manfaatli bo'ldi. Keyingi uchrashuvlarda ko'rishguncha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.